Mani yuzimga hamma narsayam tushmaydi. Katta объем da набор olgim kelmayapti. Qanaqa mini набор laringiz bor deganlar uchun bugun sizlar bilan eng mashhur brendlarning mini набор lariga обзор qilamiz. Birinchisi hozirgi kunda trend bo'lgan Lagom brendidan набор da 5 ta уходовый kosmetikalari bo'ladi. Ikki xil умывалка, birinchisi chuqur tozalaydigan, faqat kechki уход uchun, ikkinchisi гелевый умывалка, ertalabki уход uchun yuzinglarni quritmasdan tozalaydi, ta'sirchan yuzlarga mos keladi. Uchinchisi toner yuzinglarni tinchlantirib, namlantiradi va уход ga tayyorlab beradi. To'rtinchisi bo'lsa 5% niasinamidli сыворотка yuzinglarni tonini bir xil qilib, qizarishlarni ketkazadi va yaltiratib qo'yadi. Oxirgisi namlantiruvchi krem kunduzgi va kechki уход uchun идеально mos keladi. Keyingisi o'sha mashhur Centella brendini 5 etapli уходовый набор i. Набор da makiyaj va SPFlarni yuvish uchun гидрофильное масло, makiyajdan qolgan остатка va kundalik уход uchun tiniq qilib tozalovchi пенка, tinchlantirib уход ga tayyorlovchi toner, yuzinglarni chuqur namlantiruvchi сыворотка va kunduzgi kechki уход uchun универсальный namlantiruvchi kremi bo'ladi. Bu набор larni farqini.